Uyushlar bo'lardi, achishlar bo'lardi. Yotganda, turganda halovat bo'lmardi. So'nggi bo'lmagan joyim qolmadi. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Navbatdagi bemorimiz Pahlavon aka orqa miya o'smasi tashxisi qo'yilgan. Assalomu alaykum Pahlavon aka. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Kayfiyatlar? Kayfiyat shukr. 6 oyda bu yog'ida oyoqlarida harakat sezgilar susayishni boshlagan, yurishga qiynala boshlagan. Va qayerda davolandingiz aka? Qayerlarga bordingiz? Hashti O'zbekistonda 2,5 yil ichida kez bo'ldim. O'zbekistonga bormagan joyim qolmadi. Hamma yoqda kezib chiqdim. Oxiri Allohga shukr 15 kun oldin bilib mana Xolis klinikasiga keldim. Xolis klinikasiga kelib, oyoqlarimda uyushlar bo'lardi, achishlar bo'lardi. Yurganda, yotganda, turganda halovat bo'lmardi. Qiylanar edim. Mana Xolis klinikasiga kelib, Oybek Murodjonov mana operatsiya qildi. Allohga shukr, yurishlarim, harakatlarim, og'riqlarim umuman yo'qoldi. Allohga shukr, yurishlarim zo'r. Bularga ming rahmat aytaman. Bularni boriga shukr. Mana hozir harakatlarim yaxshi. Allohga shukr, Allohdan tilayapman. Yurishlarim sekin asta mana bir haftada 10 kun ichida o'zgarishlar bo'ldi. Mana harakatlarim yaxshi. Allohga shukr. Rahmat bularga. Pahlavon akamizni ko'krak umurtqalar sohasini MRT tekshiruv qilinganda 8-9 ko'krak umurtqalar orasida orqa miya o'smasi, orqa miyani qattiq ezib turishi aniqlangan. Xolis klinikamizga murojaat qildi, operatsiyani rejalashtirdik. Mana bugun operatsiyadan 6-7 sutkasi. Akamizni holati yaxshi, yurishlari tikkalanmoqda, sezgilari. Hop, qanday kayfiyatlar endi aka? Yaxshimi, zo'rmi? Kayfiyatlar zo'r, Allohga shukr, rahmat. Qo'llar dard ko'rmasin, bola chaqalarning baxtiga, ota-onalar baxtiga tinch bo'linglar. Doktorlarning boriga hammasiga rahmat, tanjanglar sog' bo'lsin. Mana Allohga shukr, mana shu yerda mana operatsiya bo'ldim. Qo'li yengil, Oybek Murodov, mana hamma yo'q, mana shu Abdurashidlar, yana bitta ukamiz bor, rahmatulloh, mashlar zo'r qarashdi, Allohga shukr. Hamma sharoitlar zo'r. Mana hozir turib, bugun javob beryapti, Allohga shukr. Yurishlarim yaxshi. Alloh nasib 1 oydan keyin mana shu o'zim kelib ketishga niyat qilyapman, Allohdan tilayapman. Bularga kattakon rahmat. Xudo xohlasa akamiz 1 oydan keyin o'z oyog'i bilan yurib keladi. Shunda videosini qo'yishga harakat qilamiz. Yaxshi, xalqimizga qanaqa gaplaringiz bor? Xalqimizda disk churrasi, orqa miya o'smalari bunday operatsiyalardan qo'rqishadi. Operatsiya davomida nimanidir sezdingizmi? Hech narsani sezganim yo'q. Narxozda berdi. Men 1 soat, 1,5 soatdan keyin chiqqandan keyin o'zimga keldim. Hech narsani sezganim yo'q. Sizlarda ham dish churrasi, mahraqa bo'lsa menga o'xshab uzoq davolanib ana qilib yurmasdan MRT qilib kelib orqa miyada bo'lsa oladi. Grijadan qo'rqmanglar, operatsiyadan qo'rqmanglar. Operatsiya mana ko'ryapman. Mana shu yurganlar operatsiyadan zo'r chiqib ko'rmaganday bo'lib uchib ketyapti. Hech ham qo'rqmanglar, grijadan oldirishdan odamlar aytaverar ekan, menga ham aytgan operatsiya qildirmang. U bo'ladi deyishgan. Undan qo'rqadigan emas ekan. Agar oladigan bo'lsa oldirib, qutulib 3 oy, 4 oy parhezini qilsanglar, xudo xohlasa zo'r bo'lib ketasizlar ekan. Hop, mana ba'zi odamlar o'ylaydi, narkozdan keyin o'ziga kelish qiyin bo'ladi degan xayol bor. Sizda qanaqa bo'ldi narkozdan uyg'onish? Narkozdan uyg'onish menda zo'r oldi. Shunaqa holatlar kuzatildimi? 1 soatda chiqqan bo'lsam ko'nglanish bo'lgan yo'q. Mana Allohga shukr. Bunaqa ko'nglanish bo'lgan yo'q. Narkozdan keyin zo'r chiqdim, mana Xudoga shukr zo'rman. Xudo xolasa mana bugun javob beryapti. Hech ham cho'chimanglar. Menga unisi ash qo'rqitib, u bo'ladi derdi. Hech ham qo'rqmasdan kelib operatsiya qildirib, Allohdan tilab kelsanglar, zo'r bo'lib ketasizlar. Pahlavon aka, rahmat katta. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, tinch bo'linglar, bolalar shukr, rahmat.